Eng katta narsa ibodat emas. Ilm ham emas. Eng katta narsa mo'min odam uchun bu odob bo'ladi. Odob. Ilm ham odobdan keyin turadi. Ilm odobdan keyin turadi. Shunday fatvolar bor. Beodob olimdan ilmsiz odobli mo'min yaxshi. Beodob olimdan ilmsiz odobli mo'min yaxshi. Ilmi yo'q, lekin odobi bor. Shu odam ma'qul odam. Odob so'zimiz, yurishimiz, turishimiz, butun fe'l atvorimizda azizlar odob namoyon bo'lish kerak. Eng katta narsa ibodat emas. Ilm ham emas. Eng katta narsa mo'min odam uchun bu odob bo'ladi. Odob. Ilm ham odobdan keyin turadi.